Diqqat, farzandi maktabga boradigan ota-onalar uchun tezkor xabar. 2024-yilda ham majburiy bo'lmaydi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Ota-onalar diqqatiga, maktab formasi joriy yilda ham majburiy bo'lmaydi. 2018-yilda hukumat tomonidan yagona maktab formasi namunalari tasdiqlangan bo'lsa-da, ularning majburiy joriy etilishi 2024 va 2025 o'quv yiliga kechiktirilgan edi. Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi boshqarmasining boshlig'i Azamat Kamalovning ma'lum qilishicha, joriy yilda maktab formalari majburiy tarzda joriy etilmaydi, deyiladi xabarda.